Demak, ushbu jangga Halil Mamiyev referilik qiladi. Demak, do'stlar, Shohrux To'raxonov hamda Aziz Usmonov qarama-qarshiligi. Bilasizmi, do'stlar, aslida Eshonqulov jang qilishi kerak edi, lekin Shohrux To'raxonov tanlandi, do'stlar. Eshonqulovni Demak, birinchi raund boshlandi. Keskinlik bilan boshlanyapti. Albatta, fikrimni tugallab olaman. Shohrux, Asliddin Eshonqulov ba'zi bir sabablarga ko'ra ushbu jangda ishtirok eta olmagan va uning o'rnini Shohrux To'raxonov bilan to'ldirgan. Demak, jangga o'tsak bo'laveradi endi. Yaxshi kutib oldi To'raxonov. Zarbasi yaxshi. Biroz qo'llarini ko'tarish kerak. Raqib ham menimcha bosimni yaxshi ko'radi. To'raxonov ham bosimga qarshi emas, ko'ryapsiz. Zarbalarga zarbalar bilan javob qaytaryapti. Ha, albatta. Hozircha jangni parterga ko'chirish niyati yo'q har ikkisini. Oh, Aylanma zarba. Umuman zarba. Mana shu zarbani qiroli kim ekanligini bilasizmi? Shohrux Abubakirov. UFC bo'ladigan bo'lsa, menimcha Barboza bo'lsa kerak. O'zbek yakka kurash olamida o'sha rahmatli Shavkat O'raqovni mana shu zarbani san'at darajasiga olib chiqa olgan edi. Buni ko'p-ko'p bot-bot takrorlayman. Albatta, eslab o'tish kerak, mana bunday tarzda o'tkazib yuboryapti To'raxonov. Demak, Aziz Usmonov o'zi O'zbekistonga begona jangchi emas, ikkita jangini MPLda o'tkazgan, ya'ni Mahmud Murodovning ligasida. Va umuman O'zbekiston bu jangchiga unchalik omadli joy emas, chunki MPLda ikkita jang va ikkita mag'lubiyat unda qayd etilgan. Low kick zarbasi juda kuchli. Og'iranda. Og'ir zarba albatta. O'sha MPLda kimlar bilan jang qilgan ekan? Bir shu haqida ma'lumot berib o'tsangiz. Birinchi jangda Asliddin Eshonqulovga qarshi, aynan bugun menimcha Asliddin bilan urushish kerak-da. Ha, shunday ma'lumot berilgandi boshida. Revansh bo'lishi mumkin ekan edi, albatta. Ikkinchi jangida esa Asliddin Xursandovga qarshi jang qilgan ekan va ikkalasida ham mag'lubiyatga uchragan. Boshlanishi yaxshigina keskin boshlandi, hozir esa birozgina temp pasayyapti. Ha, bo'y borasida ustunlik hamyurtimiz tarafida. U qarshi hujumda ishlash taktikasini qo'llayapti. Qarshi hujumda o'tkazib yubordi. O'ng qo'l to'g'ridan yo'llangan zarba og'ir bo'ldi. Shou ko'rsatyapti darhol. Shohrux bunga javob qaytarish kerak o'z vaqtida. Men aytyapsizmi debman, hozir chiqardim. Aylanma zarba. Yaxshi. Va takedown tomonga oshyapti. Bekmamutga o'tib ketadimi? Kerak mana shunday zarbalar. Yo'q, bermadi. Tez fursatda oyoqqa tura oldi Usmonov. Ha. Yaxshi tayyorgarlik ko'rganligi bilinib turibdi Qirg'iziston vakilini. Demak, ham raqib bilan, ham auditoriya bilan ishlay olyapti qirg'izistonlik jangchi. Ya'ni kerakli vaqtda arenaga ham murojaat qilib qo'yapti. Shohrux ehtiyot bo'lish kerak, raqib tajribali ekan anchagina. Low kick, aylanma zarba o'xshamadi. Mana bu yerda bildirib qo'ydi biroz. Shohrux ikkita jang o'tkazgan va har ikkisida g'alabaga erishgan do'stlar. Aziz Usmonov esa 7 ta jang o'tkazgan va 4 ta g'alaba. Ha, tajribaliroq Usmonov. Halil Mamiyev jangni diqqat bilan kuzatmoqda. Anchagina tajribali mutaxassis sanaladi. Bilasiz, ushbu mutaxassisni Oktagon ligasi janglarini boshqaradi va mana Mangu ligasida ham faoliyat olib bormoqda. Aylanma zarba raqibdan endi javoban. Low kick va shu chapdan yo'naltirilgan qo'l zarbasi aniq tegyapti ko'pincha. Shu zarbadan ehtiyot bo'lish kerak Shohrux. Birinchi raund deyarli oxirlayapti. Deyarli 30 soniyadan ozroq vaqt bor. Zarba mana bu yerda yaxshi zarba bilan. Qarama-qarshi zarba. Davom etsa bo'ladi. Hakamlar yo'q. Ketma. Paket Zarbalar. zarbalar va referi aralashyapti, do'stlar. Texnik nokaut. Ajoyib g'alaba, oldingi do'stlar. g'alaba. Shohrux To'raxonov, do'stlar. Juda kuchli zarbani o'tkazib yubordi. Hozir o'sha ko'ziga jarohat bo'lgandek tutgan o'zini, lekin referi jangni to'xtatgani yo'q. Shu sababdan o'zini bo'sh qo'ymasligi kerak edi. Ayb o'zida, bu MMA qoidalarida bor va Nursulton Ro'ziboyevning g'alabasi ham bor mana shunday. Agar eslasangiz, hammasi qonun qoidaga rioya qilingan holda qozonildi. Lekin Aziz Usmonov yomon harakat qilmayotgan, qaysidir ma'noda ustunlik qilayotgan. O'ng ko'zda rostdan ham qandaydir bir og'ir jarohat bor. Hozir takroriy lavhani ko'ramiz, demak, do'stlar. Mana o'sha zarba. Mana o'sha zarba. Menimcha, zarba edi bu rostdan ham. Ha, albatta, albatta. Qonun qoida buzilmagan, bu rostdan ham zarba. Shunchaki, menimcha, ko'zning o'sha qopqog'iga urilgan zarba bu juda og'riqli bo'ladi o'zi. Ya'ni yuqori qismiga emas, aynan ko'zning yumaloq qismiga zarba berilgan bo'lsa, qo'l kirib ketdi deb o'ylagan bo'lishi mumkin qirg'izistonlik jangchi. Lekin bunday bo'lmadi, hammasi qonun qoidaga rioya qilingan holda. Ha, aytib o'tgan edik. Birgina zarba jang taqdirini hal qilib qo'yishi mumkin. Va ana shu zarbani aynan hamyurtimiz ijrosida ko'rdik. Hozir, demak, minnatdorchilik va kerak bo'lsa uzr so'rab qo'ygan bo'lishi ajab emas. Bu albatta haqiqiy sportsmenlarga, haqiqiy sportchilarga xos bo'lgan harakatlar, ya'ni jangdan so'ng raqibga tashakkur bildirish. Hozir esa biz Albatta, Aziz Usmonovga sog'liq tilaymiz. Albatta, bu sport, bu MMA va mana shunday jarohatlardan xoli emas. Demak, jang g'olibi rasman e'lon qilindi. TKO. Победу техническим нокаутом одержал Сурхандарьевич Шохрух.